Yana bir go'zal qo'chqorni birisi qulog'imga ketibdi mana. Hocam, men qo'chqor emas, buni qo'chqor. Buni. Ha, sizlar go'zal emas ekansizlar. Ha, mana qo'chqorni bugun sizlarga tanishtirib qo'yamiz. Yig'in ama. Qo'chqor necha vaqt adash? 520 kadar. Qancha ko'p bo'lgan vaqtda? 2 saat vasıtaga. Qaysi qo'chqorni bolasi naslini cho'ndiyman. Mehmet İzhan'ın qo'chqining balası. Qara qo'chqonim. Hozir shirik yo'qda. Şirk yok, 10 yıllık hazır. Qo'chqorning go'zalligida, naslida qani sortida masala yo'q. Necha puldan solamiz buni? Notni? Buni shu kelishib soldi. Kelganda öyle. Nima qilib? Unda qo'yni kamsitqash yo'qda. Yo'q. Bahasini misha kelib, Misha kelgan olsa qo'chqa, shu Qo'chqa, necha pul yarg'a yapsa, vaqtida shunaqami? Shu bo'yicha. Unda bo'lsa qo'chqorni qayt yaqin bering. Mishadagi dangda qo'yish tuqqanning hammasi qo'chqorning go'zalligini qoyil bo'lganlikdan mishaga ziyorat keldi. Hammasini taniysizlar. Ismini birdan demasak bo'ladi. Yo'q, tikamja akam nag'am 520 ming kaga. Hasan akamdan. Sizdanmi? Ha. Qo'chqorning go'zalligini so'rab kelman. Unda bo'lsa bog'i bo'yicha yo'q bo'yicha nima? Ha, Muqim bahasi yo'q. muqim bahasi yo'q. Ha, Qo'chqorning o'rni adresi Yakanning Olmat izida. Olmat bozor akasi Olmat bo'ladi. bozor akasi. Kelib ko'rib, idealni o'tgan vaqtda navbatni mishada naqmadan deysizlar. Mana pul ya 2000 ga 3000 ga demaymiz. Qo'chqor yorg'a vaqtda o'zinglar kelishib sizlar foydalanib qolsangiz bo'ladi. Telefon nomeringlar? Telefon nomeri 138 991 62 348. Telefon qilib aloqa qilishib, o'rnini to'liq topolmay qolsangiz, Olmat bozoridan uzoq Mongol solida 85 kilometrdek. Kelib ko'rib, yuzdan deysangiz bo'ladi. Mana.